Ani mahalle idorasi. Shodiyona mahallasini ham bir o'zim aylanib kelaydi, sizlarni ko'rgan. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'lib yuringlar. Rahmat. Sog' salomat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi o'zi? Yaxshi, Allohga shukr. Rahmat. Endi mana ilohim qo'l berib, tinchligimizga ko'z tegmasin. Hammamiz mana og'ir bir balodan eson-omon qutib olaylik, kasallardan. Qo'limizdan kelgancha endi harakat qilyapmiz, iloji boricha odamlarni yo'qotmasligimiz uchun. Kasallikni oldini olish bo'yicha mana shularga hammasi bitta narsa sizlarni tinchliklaringizni Ertangi kuni yo'llarni asfalti, sveti, gazi shuni bir qandaydir boshqacha tarzda qilmoqchimiz. Shuning uchun mana shu o'zim aylanib yuribman. Rahmat. Sog' salomat.